Bir hafta yo'qolib ketdim men. Hech kim so'ramadi ham, hech kim xabar ham olmadi. Bitta like bosing, yangilik bor. Katta o'zgarishlar bilan men qaytib keldim. Mana u meni Telegram kanalim bo'ladi, xudoqay. Telegram kanalga o'ting, obuna bo'ling. Kecha Telegram kanalimga опрос qo'ydim. Yo bitta avtomobil yoki 30 ta telefon. 30 tami, 40 tami telefon. Kecha Telegram kanalimga, mana u Telegram kanalimga men опрос qo'ydim. O'tingizlar, Telegram kanalga obuna bo'lingizlar. Yoki 30-40 ta telefon har bir kishiga, 1 millionlik telefondan 30-40 kishiga yoki bitta законный avtomobil sovg'a qilinadi. Avtomobilda men agar mashina sovg'a qilayotgan bo'lsak, kimgadir, birovga ishlaringizda bu narsani men katta syurpriz qilaman. Buni 3 kishi yo 4 kishi bo'lib, bir-birini o'rtasida musobaqa qilib mashinani yutib oladi. Shuning uchun hozir o'ting, Telegramga obuna bo'ling va shu videoni like bosib, maksimalni tarqatingizlar. Uzog'i bilan 4-5 kunda ichida mashinani ham men ko'rsataman. To'ylar muborak.